Ukam. Assalomu alaykum. Ya, съёмка mi? Charchamadingmi? Bitta salfetka berib turgandim. Siz ham съёмка damisiz? Ha, biz ham съёмка da. Aka. Ikkitamiz bitta montaj qilib qo'yib yuboramiz. Во, как раз zo'r ideya bu. Oshna. Kaliting замок da ekan. Pulting o'rta barda ekan, ha? Sir yes qilamiz-da. Voy. Bir qo'llab ochaveraymi, nima bu? Qiynala, aka ocholmaysiz. Yo'q, qo'ysangchi. Ye. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ya gap yo'q. Nima qildingiz? Ha, ovozini o'chirish kerak. Bir sekund ketdi, qancha vaqt ketdi aka? Gapirishga o'zi qilmay qoldim. Nega ekranni qira buni? Ekranni qirayu. Ha, passivga tushib qolibdi. Chiqarish yo'li bagaj bilan kalitni birdaniga bosib yuborish kerak. Hozir bitta qo'lda bo'lmayapti. Chexol тем более жесткий ekan. Давай, charchamanglar. Gaplashamiz. Omon bo'lasan. May, mikrofoning. Telefon qilaverasiz. Aytgancha mikrofoningni berib qo'y.